Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euroo'zbu futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Jaloliddin Masharipov savobli ishga qo'l urdi. Ezgulik doim inson qalbini poklab, uni chin insoniylik sari yetaklaydi. Solih amallarni qilish uchun kuchli ishtiyoqning o'zi kifoya. Atrofdagilarga nima berayotganingiz muhim emas. Asosiysi, siz ularning g'amiga befarq emassiz. Bugun futbol ishqibozlarga ma'lum va mashhur futbolchi Jaloliddin Masharipov Sirdaryo viloyatida bo'lib, ko'plab qiynalgan oilalar farzandlarini ishki kiyimlar bilan ta'minladi. Bu bilan u nafaqat ajoyib futbolchi, balki yaxshi inson ekanligini isbotladi. Ijtimoiy muammolardan qiynalgan qatlam uchun bu yaxshi bir moddiy ko'mak bo'ldi desak, adashmagan bo'lamiz. Mazkur xayriyada hech qanday shaxsiy manfaat yo'q. Buni ommaga taqdim etishimizning o'ziga xos sabablari bor. Biz imkoniyati borlar atrofdagilarga befarq bo'lmasligini, imkoni bo'lsa albatta yordam berishini istaymiz. Shu videomizdan kimdir shu kabi xayriya ishiga qo'l urib, qiynalgan oilalarga yordam bersa, xolis niyatimiz amalga oshgan bo'lardi. Terma jamoa safida o'zgarish yuz berdi. Xabaringiz bor, Shahbozbek Umarov COVID-19 infeksiyasi bilan kasallangani sababli O'zbekiston milliy terma jamoasining bu galgi o'quv yig'ini mashg'ulotlariga ishtirok eta olmaydi. Murabbiylar shtabining qaroriga ko'ra, Umarov o'rniga terma jamoamizga Qizilqum klubi futbolchisi Islombek Kenjaboyev jalb etiladigan bo'ldi. Roma klubi rahbariyati Shomurodov haqida muhim gapni aytdi. Romaning transferlari, Jose Mourinho maydonga tushirayotgan tarkib va o'yinda kutilayotgan taktik sxemalar ko'p savollarni keltirib chiqarmoqda. Mavsum boshida Rim klubi futbolchilari namoyish qilgan g'alabali seriyadan so'ng muxlis va mutaxassislar Jose Mourinho qudratli jamoa qura boshlaganini alohida tilga olishgandi. Biroq keyinchalik Romaning ichki chempionatda ham, Konferensiyalar ligasida ham o'zidan zaif jamoalarda imkoniyatni boy berayotganini mutaxassislarda tushunmovchiliklar, ishqibozlarda esa noroziliklar paydo qilyapti. Bir qarashda Jose Mourinho amalga oshirilgan transferlar besamardek ko'rinmoqda. Chelsea'dan kelib katta yulduz sifatida qabul qilingan Temi Abraham va Genoa'dan olingan Eldor Shomurodovga ham shubha bilan qaraydigan ko'zlar yo'q emas. Mourinho talabiga binoan bu ikki hujumchi transferini amalga oshirgan Roma sport direktori Thiago Pinto bu borada klub rahbariyati pozitsiyasini ma'lum qildi. Hujumchilar olami o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Shu jihatdan qiziq va ahamiyatlidir. Markaziy hujumchilar yangi jamoadagi birinchi mavsumda muntazam gol ura olmasligi odatiy hol hisoblanadi. Biz bunaqasini ko'p ko'rganmiz. Xususan, jahon darajasidagi yulduzlardan Duan Zapata, Viktor Osimxen, hatto Eden Dzeko ham bu bosqichdan o'tgan. Biz Eldor Shomurodovdan mamnunmiz. Temi Abraham borasida ham shu gap. Biz ulardan xavotirga tushayotganimiz yo'q va tez orada hamma Roma 2 nafar zo'r markaziy hujumchiga ega ekanini tushunib yetadi, deydi Thiago Pinto. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.